Bir ikki marta Instagramda xotin quli, xotin quli deb video chiqarsam, sizlar ham azoblab xotin qullariga tashvurdinglar, mendan xafa bo'lib direktga yozishyapti. Kelinglar, shularni xotin quli demaylik, menga o'xshab любой ni sevib qo'yaveradigan oshnalarga jo'natinglar. Mana shu kelsa kelmasa 15 lupadan chiqqan qizni sevib qo'yaverayotgan, O'zbekistonda bitta erkakka 6 ta qiz to'g'ri kelyapti deb ayamay bosayotganlarga jo'natinglar. Napas olsa bo'ldi deb tirillatib tashlayotgan jigaringlarga jo'natib qo'yinglar shu videoni, aylanib ketay. Yomoni. Sevganingiz bormi deydi sho'x qizchalar. Ming so'rasin bizdan javob olishmaydi. Ishq bog'ida sarxush bo'lib hayronaman. Gul yuzlari bir-biridan qolishmaydi. Ishq bog'ida sarxush bo'lib hayronaman. Gul yuzlari bir-biridan qolishmaydi. Tezda jigarlarga jo'natamiz ha bu videoni. Ale! Bari go'zal tanlab bo'lmas sarasini, hammasini sevaman men hammasini. Bari go'zal tanlab bo'lmas sarasini, hammasini sevaman men hammasini. Ko'ngil qo'yar bo'lsam agar bittasiga, takoyrog'i uchrab qolar ertasiga. Ko'ngil qo'yar bo'lsam agar bittasiga, go'zalrog'i yozib qolar direktimga. Sevolmayman sabrim tugab qolsa hamki, sevgan kunim begonaman mingtasiga. Zo'r joyi. Tanlamayman oqmi qora, liboyini sevaman men liboyini. Tanlamayman oqmi qora mallasini, hammasini sevaman men.